Salom bolalar. Bugungi mavzuimiz atom haqida bo'ladi. Atom tuzilishi haqida shu vaqtgacha fanga juda ham ko'p nazariyalar ma'lum bo'lgan. Lekin ularning hammasini ham to'g'ri deb bo'lmaydi. Ularning orasida xatosi ham, to'g'risi ham bo'lgan. Demak, ularning asosiy ikkitasi bilan biz tanishib chiqamiz. Birinchisi, xato bo'lsa ham Thomson nazariyasi haqida to'xtalamiz. Thomson nazariyasiga ko'ra, atom tuzilishi xuddi mayizli keksga o'xshatiladi. Mayizli keks deganimiz o'sha keksning orasida har joyida mayizlar tarqalgan holatda bo'ladi. Demak, Thomson modeliga ko'ra ham atomda elektron va protonlar butun atom bo'ylab tarqalgan holatda bo'ladi deb hisoblangan. Demak, chizib ko'rsatadigan bo'lsak, Thomson modeli. Thomson modeli demak, bu nazariyani biz noto'g'ri deymiz. Noto'g'ri. Demak, atomda protonlar va elektronlar atom bo'ylab tarqoq holatda, ya'ni aralashgan holatda bo'ladi deb hisoblangan. Aralashgan holatda bo'ladi deb hisoblangan. Nega plyus yozyapmiz? Sababi biz bilamizki, protonning ishorasi plyus. Protonning ishorasi plyus, elektronning ishorasi minus, neutronning ishorasi esa neytral, ya'ni zaryadga ega emas deb hisoblanadi. Endi bu nazariya to'g'rimi? Bu nazariya o'z vaqtida to'g'ri hisoblangan, lekin keyinchalik ingliz olimi Rutherford tomonidan bu nazariya xato ekanligi isbotlab berildi. Rutherford o'zining yangi nazariyasini, ya'ni hozirgi kungacha to'g'ri deb hisoblanib kelayotgan, nisbatan to'g'ri deb hisoblanib kelayotgan planetar modeliga asos soldi. Nima uchun planetar model deb ataldi? Sababi atom tuzilishi xuddi Quyosh sistemasiga, ya'ni planetarlar sistemasiga qiyoslandi. Bunda demak, Quyosh atrofida sayyoralar to'xtovsiz ravishda o'z o'qi atrofida nima qiladi? O'z o'qi atrofida va Quyosh atrofida nima qiladi? Harakatlanadi. Xuddi o'shanday atom tuzilishi ham shunga qiyoslandi. Demak, Rutherford modeli. Biz buni nima deymiz? To'g'ri nazariya deymiz. Rutherford modeli. Rutherford modeliga ko'ra, demak, markazda protonlar yig'ilgan holatda bo'ladi va neutronlar, atrofida esa nimalar harakatlanadi? Elektronlar harakatlanadi. Elektronlar harakatlanadi. Mana bu nazariya to'g'ri nazariya hisoblanadi. Demak, bitta farqi, yaxshilab farqini bilib olishimiz kerak. Atom xuddi planetarlar sistemasiga o'xshatgani bilan, lekin xuddi unday harakatlanmaydi. Elektronlar yadro atrofida to'xtovsiz va tartibsiz ravishda harakatlanadi. Planetarlar esa tartibli harakatlanadi. Asosiy farqini bilib olish kerak. To'xtovsiz va tartibsiz harakatlanish degani bu o'z navbatida Heisenberg nazariyasiga asos solingan. Shu nazariyaga ko'ra elektronning harakatini va harakat tezligini va joylashgan o'rnini bir vaqtda o'zi aniqlab bo'lmaydi. Chunki tartibsiz va to'xtovsiz ravishda nima qilganligi uchun harakatlanganligi uchun. Shuni yaxshilab esda saqlab qolishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Demak, atom tuzilishini to'g'riroq va chuqurroq tushunishimiz uchun biz kislorod atomi bilan tanishib chiqamiz. Demak, kislorod atomi davriy sistemada 8-raqamli element hisoblanadi. Bu degani unda 8 ta elektron, 8 ta proton va 8 ta neutron borligini bildiradi. Demak, kislorod atomida protonlar soni 8 ta, elektronlar soni 8 ta, neutronlar soni ham 8 ta hisoblanadi. Sababi kislorodning massasi 16 ga teng. Demak, neutronlarni topish uchun 16 dan 8 ni ayirib tashlaymiz, 8 ta kelib chiqadi. Demak, neutronlar soni ham 8 ta. Demak, barcha zarrachalar soni bir-biriga nima ekan? Teng ekan. Neutron, proton, elektronlar soni bir-biriga teng ekan. Demak, ko'rishimiz mumkinki, yadroda 8 ta proton joylashyapti. Mana plyus ishorasini belgilayapmiz, chunki protonning ishorasi plyus. 8 ta proton bor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta proton bor. Hamda neutronlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta neutron bor. Hamda elektronlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta elektronni ko'rishimiz mumkin. Demak, kislorod atomida ham hamma atomlar kabi markazda neutron va protonlar yig'ilgan holatda bo'ladi va o'sha joyni biz yadro deymiz. Chalkashish kerak emas. Yadroning ichida proton va neutron bor emas. Biz proton va neutron yig'ilgan joyni yadro deb ataymiz.
hamda uning atrofida elektronlar aylanib yuradi deymiz. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, mana bu chiziqlar mavjud emasmi? Dumaloq chiziq chizyapman, lekin aslida bu model, bu faqat nazariyadan boshqa narsa emas. Haqiqatda hech qanaqangi chiziq bo'lmaydi. Faqat proton, neytron va atrofida elektron bo'ladi atomda, boshqa hech narsa bo'lmaydi. Yaxshilab tushunib olish kerak bu.